Mana Skytree. Voy! Binolar. Yana bu bitta tomonida. Да, judayam katta ekan. Tokyo City прям juda, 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 juda katta. Dunyodagi eng katta shahar aholi soni bo'yicha. Nima xolos, 36 million aholisi bor. 36 million aholisi bor Tokioni o'zini. Ha? Tokioni o'zini O'zbekiston aholisi bilan teng ekan почти aholisi. Vau, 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 vau. Qaranglar, hamma yoq. Oyog'icha ketgandek tushunyapsizlarmi? Yana дальше bor. Butun mana shu aylanasiga gir aylana дом hamma yoq. А так chiroyli bo'lar ekan bunaqa bo'lsa ham. Vau, mazza. Ko'zim maza qilyapti. Kechqurun shu suv bo'ylab shaharni aylanamiz kemada. Mana bu yerdan ham suv o'tgan. Manimcha, juda ham chiroyli bo'lsa kerak. Sizlar bilan bo'lishaman.